Assalomu alaykum, hurmatli xalq tabobati muxlislari. Sizga ma'lumki, bugungi kunda zamonaviy tibbiyot usullari bilan bemorlarni davolash bilan birgalikda tabiblarimizning tajribalaridan ham keng foydalanilyapti. Xalq tabobatiga e'tibor har qachongidan ham bugungi kunda kuchaydi. Chunki xalq tabobati usuli bilan davolashda zararsiz, ekologik toza, tabiiy mahsulotlardan foydalanish juda katta ahamiyat beradi. Hatta örgüakını kaynatıp içiş hem köpçilik yürek kan damar keserliklerine yakşı samara verişi avlat acılarımızdan bizge malum. Ya ki koramayızlı köprağı ıslımal kılış hem ışı etelik yürek kan damar sistemasını yakşılaydı. Ya ki etelik limonlu asali çaylı ıslımal kılış kalını tozalaydı. Kan damarlardaki her kıl tıkılmalardı yumuşatadı ve boşaştıradı degen malumatlar var. Şu noktaya nazardan biz bugün Andijon Davlat Tibbiyot Institutini ichki kasalliklar, kardiologiya va tez tibbiy yordam kafedrasi dotsenti, tibbiyot fanlari nomzodi Kalandarov Dilmurodjon Madaminovichni taklif qilganmiz. Mana Dilmurodjon Madaminovich, siz bevosita bemorlar bilan shug'ullanasiz, bevosita bemorlarni davolaysiz. Ko'proq qanaqa bemorlarni davolaysiz va qaysi usullar bilan? Shular haqida bir gapirib bersangiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor bu yerga taklif qilganimizdan juda minnatdormiz. Ustozimiz aytgandek, bugungi kunda xalq tabobatini tibbiyot bilan birgalikda kelishi, bu menimcha o'ylayman, bu juda katta kasalliklarni oldini olishga, ularni profilaktika qilishga juda asos bo'ladi deb o'ylayman. Bizi praktikada ko'proq yurak qon tomir kasalliklari, o'pka harakat tayanch a'zolari kasalliklarini davolab boramiz. Mana yuqorida aytilgandek, yurak qon tomir kasalliklarini keladigan bo'lsak, albatta bu sintetik tibbiyot preparatlarini iste'mol qilishlar bilan birgalikda, agar shu xalq tabobati doir bo'lgan mahsulotlarni ham birgalikda qo'shib, birgalikda olib boriladigan bo'lsa, men o'ylaymanki, bu juda katta samara beradi. Birinchidan, ikkinchidan, mana biz bilamiz, 2002-yildan shu preventiv tibbiyot kirib kelgan, ya'ni profilaktik tibbiyot deymiz. Bu kasal bo'lishdan oldini olish, kasallikdan oldini olish hisoblanadi. Albatta, bu kasallikni oldini olish, bu birinchisi shu hayot tarzi va ikkinchisi bu mana shu biz bugungi kunda iste'mol qiladigan keng o'ramda shu xalq tabobati doir bo'lgan mana yuqorida aytilgandek oddiy mayiz. Shu buni xususiyati shunaqaki, haqiqatda shu qon tomirdagi eritrotsitlar agregatsiyasi deymiz, yopishqoqligini deymiz, shunga samarali ta'sir berishi, qonni shultirish nimalarini bilamiz. Mana oshqozon ichak tizim kasalliklarida biz aytdik, mana oddiy zarda bo'lish deymiz. Bunga ham tibbiy preparatga nima qilmasa, bugungi kunda shu mana sabzi mahsulotlaridan qirib iste'mol qilinsa ham, bu ham albatta shu rivojlanadigan kasallikni oldini olishga samara berishi qandaydir bir foydali deb o'ylayman. To'g'ri. Mana tayanch a'zolarini davolaymiz deyapsiz. Tayanch a'zolarini davolashda xalq tabobatda qadimdan meros bo'lib kelayotgan usullar bor. Mana suyakni qaynatib ichish. Iliksiz joyini suyakni aytaylik 3-4 soat davomida qaynatilib, keyin bitta piyozni to'g'rab qaynatib olsa yaxshi sho'rva bo'ladi. Bulyon bo'ladi. Shuni har kuni yarim kasadan iste'mol qilib tursa, o'sha tayanch a'zolarini aytaylik oldini oladi. Koksartroz bo'lmaydi. Ya'ni suyak yemirilishini oldini oladi. Yoki har kuni 2-3 donadan sabzini qirib yeb, qirg'ichda o'tkazib iste'mol qilib turish ham bunga juda yaxshi samara beradi. Endi xalq zamonaviy sintetik, men mana kimyo fanlar doktoriman, kimyogarman. Lekin zamonaviy tibbiyotda qo'llanilayotgan o'sha tabletka holda bo'ladimi yoki ukol holida bo'ladimi, kapsula holda bo'ladimi, sintetik dorilarda qo'llanish kerak, lekin bu darajada ko'p emas. Deyarli qarshiman. Masalan, boring 5-10% qo'llanish mumkin, kerakdir. Lekin faqat sintetik dorilarga yopishib olib, zamonaviy tibbiyot bilan shug'ullanaman deb har xil tabletkalarni beraverish
yok hastalıkları keltirip çıkarardı. Çünkü onlardaki köpçülüğü parçalangandan keyin kişilik şundaki moleküllerini hazırladı ki onlar ciğer, yürek, tarak, singeri azalardan ötü onlarda koşumca hastalıkların. Mesela ciğer serozunu, ya ki yürek yetişmezliğini, ya ki talak faaliyetinin buzuluşunu alıp geliyordu. Bu şey sintetik darılardan hasıl bugün küçük moleküllerin tasarı diye bilemem ben. Bana şu nokta nazardan, bana tabii asaldan, aytaylik oshqozon ichak kasalliklarini davolashda, o'sha mayizdan, yong'oqdan organizmni faoliyatini yaxshilovchi, organizmda turli tiklarning bo'linishini oldini oluvchi oziq-ovqatlardan. Masalan aytaylik qizil lavlagini sharbatidan, qizil lavlagini o'zini qaynatib pishirilganidan, piyozni bug'da pishirilganidan, iste'mol qilish sarimsoq piyozni bug'da pishirilganidan ko'proq iste'mol qilish organizm immunitetini oshiradi. Odam organizmining immunitetini oshirish orqali boshqa kasalliklarga chidamliligini, ya'ni boshqa kasalliklarni oldini olishga imkoniyat yaratiladi. Mana tibbiyotda profilaktik meditsina deb ataluvchi meditsina boshqa joylarga nisbatan Andijon tibbiyot institutida juda ko'zga ko'ringan, rivojlangan. Hatto mana bu yerda ixtisoslashgan kengash ham professor Madazimov raisligida ixtisoslashgan kengash ham faoliyat ko'rsatyapti. Shu profilaktik meditsinani profilaktik tibbiyot rivojlanishida akademik Mamasaliyev, Nevajon Soliyev xizmatlari juda katta. Juda ko'p yillardan beri biz hamkorlikda ishlaymiz. O'sha akademik Nevajon Soliyev shu profilaktik meditsinani respublikadagi ko'zga ko'ringan taniqli olimlardan biri hisoblanadi. Mana shuning uchun ham bugungi kunda profilaktik meditsina bo'yicha fan nomzodlari, fan doktorlari tayyorlovchi ixtisoslashgan kengash Andijon tibbiyot instituti faoliyat ko'rsata boshladi. Endi bundan yoshlarimiz oqilona foydalanish kerak. Hozirgi mana mutaxassislar o'rganish kerak. Mana bugungi kunda bizning mamlakatimizda birinchi bosqichga kirgan talabalar ilmiy ish bilan shug'ullanishlari talab etilyapti. Birinchi bosqichga kirgan talabalarga savol qo'yilyapti. Siz kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Siz kelajakda qanday ilmiy ish bilan shug'ullanmoqchisiz va o'zi tanlagan ilmiy yo'nalish bo'yicha tadqiqotlar olib boryapti. Mana siz ham domla o'zingizning shogirdlaringizni orasida shu aytaylik xalq tabobatiga qiziquvchilar, shu xalq tabobat bilan shug'ullanuvchilar ko'payishini xohlaysizmi? Bormi shunaqalar? Marhamat. Rahmat domla. Albatta, men o'zim juda qiziqaman shu xalq tabobatiga bevosita. Mana yuqorida aytilgan ustozimiz Nemajon Soliyevich bilan ko'p suhbatlashganimizda, ko'p nima qilganimizda albatta profilaktikani asosiy ma'nosida shu xalq tabobati turadi deb aytadilar. Misol mana harakat tayanch a'zolari dedik. Biz bugungi kunimizdagi bemorlarimizda shu narsa kuzatilyaptiki, kundalik savol. Doktor, shu sintetik preparatlar ichish mendamizga tegdi. Shu bir tabiiyroq, bir soddaroq bir dorilar yo'qmi, shuni bir iste'mol qilsak desa, albatta bor. Bu bizning ustozlarimiz keltirilgan nimalarda oddiy misol shu harakat tayanch a'zolarida tuyoqni pishirib yeyish, qaynatib iste'mol qilish, sabzini ko'proq iste'mol qilish, ko'proq iste'mol qilish, shu aytib yong'oqni ko'proq iste'mol qilish, sarimsoq piyozni bug'da pishirib iste'mol qilish, iste'mol qilishlar bu juda katta haqqa shu immun tizimini oshishiga va kasallikni oldini olishiga olib kelishini nima qiladi. Bugungi kunda bizni mana ilmiy ish olib borishimizda ham shu profilaktik tibbiyotga yo'naladigan bo'lsak, xatar omillar degan tizimi, shu xatar omillarini oldini olishdagi eng asosiy yo'l bu shu xalq tabobatini kirib kelishi. Tabiiy narsalarga ehtiyojmandlikni ko'payishi va albatta buni birgalikda olib borilsa, men o'ylaymanki, bu juda ko'p kasalliklarni oldini olishga samarani beradi albatta. Keladigan nimasini albatta samara beradi deb o'ylayman. Sintetik dorilardan qochish kerak. Sintetik birikmalar laboratoriya sharoitida sintez qilingani bilan organizmga yot hisoblanadi. Tabiatda o'zi o'sadigan u sabzi bo'ladimi, piyoz bo'ladimi, sarimsoq piyoz bo'ladimi yoki aytaylik uzum bo'ladimi,
ırı boladı mı? Bunlar hamması adam organizmiga kereli bugün vitaminlerdi. Organizm için zarur bugün kimyavi elementleri saklaydı. Ben Andijon şahırda Sibus karxona var. Sibus karxonası yani tabii mahsulotlar asası da qator ondan artık yangi oziq-ovqat qo'shilmalari ixtiro qilingan, ishlab chiqaradi ve savdoda mavjud. Barcha supermarketlerde Sibus mahsulotlarini bemalol sotib olish mümkün. Mana u yerda qon bosimini tushiruvchi yoki aytaylik gijalarda haydovchi qator aytaylik tekva degan bir nimasi bor, oziq-ovqat qo'shilmasi bor. Agar uni iste'mol qilsa bolalarda gijalar tezda tushib ketadi. Yoshi bosimni tushiruvchi mana aytaylik limon asosida tayyorlangan juda yaxshi qo'shilmalari bor. Uni iste'mol qilsa qon bosimi darhol pastga tushadi, joyiga normallashadi. Demak, tabiiy mahsulotlarni ishlab chiqarishga, tabiiy mahsulotlardan odamlar foydalanishga bugungi kunda juda katta e'tibor qaratilyapti. Shuning uchun men o'ylaymanki, buni xalqimiz to'g'ri tushunadi, o'zinidagi bor imkoniyatlardan foydalanadi. O'sha aytaylik, masalan, oddiy qabziyat bo'lib qolsa, u aytaylik, ko'proq qonni iste'mol qilib ko'proq qizillavlagini sharbatini qizillavlagini o'zini qaynatib iste'mol qilsa, men o'ylaymanki, bir haftada qabziyatdan qutuladi. Yoki aytaylik, o'sha tayanch a'zolari og'riyotgan bo'lsa, mana bizda Andijon viloyatini Jalolqul tumanida Janubiy Olamshu shaharchasida xalq tabobati usulida davolashga mo'ljallangan Oltin vodiy tabiat degan shifoxona bor. O'sha shifoxonada malham surtiladi o'sha bo'g'inlarga. Har bir tayanch a'zolariga malham surtiladi. Malhamdan keyin qo'y yog'i surtiladi. Qo'yoq surtilib ichiladigan narsalar bor. Askalsiy, asfo, astosh degan. Shularni ichish orqali bemalol 1-2 oyda fori bo'lish mumkin. Uyga borib 5-4 kun yotilsa bemalol o'sha kasalliklardan fori bo'ladi. U yerda zamonaviy tibbiyot xodimlari bilan birgalikda bizi tabiblarimiz faoliyat ko'rsatadi. Hamkorlikda. Hamkorlikda gap ko'p. Zamonaviy tibbiyot xodim bilan tabib birlashsa juda ko'p narsani hal qiladi. Kasallikni davolash muddati qisqaradi. Bemor xursand bo'ladi, arzon davolanadi va hokazo. Mana teletomoshabinlarga fikrlaringiz, Dilmurodjon, qanday takliflaringiz bor? Marhamat. Fikrlarim shunday iboratki, teletomoshabinlarga shu bugungi kunda shu ko'proq shu tabiiy mahsulotlarga ko'proq urg'u berilsa, shu yuqorida aytilgan va mana juda chiroyli qilib tushunarli tilda yozilayotgan bugungi kundagi xalq tabobati kitoblarimiz bor. Shulardan ko'rib ibrat olib va kundalik hayotida shu xalqimiz bemorlarimiz shu narsalarda muntazam ravishda iste'mol qilib tursa, men o'ylaymanki, juda ko'p kasalliklardan xorij bo'ladi, ya'ni oldini olgan bo'ladi. Rahmat. Mana bugungi suhbatdoshimiz Andijon davlat tibbiyot institutining ichki kasalliklar kardiologiya va tez tibbiy yordam kafedrasi dotsenti, tibbiyot fanlari nomzodi Qalandarov Dilmurodjon Madaminovich bo'ldilar. Agar Dilmurodjonga savollar, fikrlar, takliflar bo'lsa, 71 orqali 241-18 telefoni orqali har kuni yakshanbadan tashqari ertalab 9dan 5 gacha qo'ng'iroq qilinsa, bu yerda maxsus odam o'tiradi, bemalol berilgan savollarga javoblarni olishlari mumkin. Dilmurodjon, sizning ilmiy tadqiqot ishlaringizda, pedagogik ishlaringizda, bemorlarni davolashingizda sizga muvaffaqiyatlar tilayman, sog'lik, salomatlik tilayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.